WhatsApp orqali onamdan video xabar keldi. Bugun men sizlarga hammamizni koronavirus yuqishidan asrashi mumkin bo'lgan juda ham muhim va kerakli ma'lumotni aytmoqchiman. Muolaja juda oddiy. Bug'ni nafas orqali yuting. Oddiy suv bug'i. Albatta bu noto'g'ri, ammo bu video ijtimoiy tarmoqlarda 100 minglab marta ko'rilgan. Men uni kimlar ko'rgani va asli qayerdan chiqqanini bilmoqchi bo'ldim. Ona, salom. Salom, Sima. Bu videoni qancha odam ko'rgan deb o'ylaysiz? Menimcha, juda ko'p odamlar. Angliyadagi o'nlab janubiy osiyoliklar jamoasi bilan gaplashib, video bir nechta shahar va tumanlarda ko'rilganini bildim. 12 kishi shunga o'xshash videolarni ko'rgandan so'ng, bo'g' bilan nafas olishga harakat qilganini aytdi. Mamlakat shimolidagi bu odamning aytishicha, oilasi shunday qilyapti. Oilamdagilar shu yo'l bilan qutulish mumkin deb muhokama qilyapti. Odamlar xavotirga tushganda davoning har qanday yo'lini izlaydi. Britaniyada qora tanli va etnik o'zchiliklar orasida mavjud bir muammo – vaksinaga ishonqiramaslik. Bunga yolg'on xabarlar qisman aybdor degan xavotirlar yo'q emas. Videodagi odamni topishning uddasidan chiqdik. Nilesh Jugal kimyoviy muhandis va Hindistonning Gujarat shtatida o'z shifoxonasiga ega. Men undan nima uchun yolg'on xabar tarqatyapsiz deb so'radim. Bizda hech kim, birorta shifokor haligacha koronavirus yuqtirgani yo'q. Bu amalni boshlaganlar ham koronavirusga chalinmagan. Ammo bu to'g'ri emas-ku. Bu yerdagi shifokorlar siz aytayotgan narsani yolg'on. Bu odamlar hayotini xavf ostiga qo'yadi deyishmoqda. U shifokorlar nima demoqchi bo'lgani yo bo'lmaganini men bilmayman. Uning niyati qanchalik izgu bo'lmasin, bu yerdagi shifokorlarda ishonch uyg'ota olmadi. Bu eng samarali vosita. O'zimizni koronavirusdan himoya qilishning eng samarali usuli. Bu juda g'azabni qo'zg'aydi. Nihoyatda jahlimni chiqardi. Bu kabi shaxslar yolg'on xabar tarqatganligi va puch umid bergani uchun hibsga olinishi kerak. Fikrimcha bunaqa tadqiqotlarga vaqtim yo'q, bu isbotlangan narsa deb o'ylamayman. Bu inson umriga zomin bo'lishi mumkin. Bunday xabarlar ijtimoiy tarmoqlarga chiqishi bilan olib tashlanishi lozim. WhatsApp yolg'on xabarlar tarqalishini sekinlashtirish uchun bir qator o'zgarishlar qilganini aytdi. Facebook esa ogohlantirganimizdan so'ng ayni xabarni o'chirganini bildirdi. Britaniya hukumati emlashni kuchaytirish uchun qariyb 32 million dollar sarflayotganini aytadi. Biroq bu kabi xabarlar o'rmonga ketgan o't kabi tarqalishda davom etmoqda. Ekspertlarga ko'ra, insonlar hayotini asrash uchun ularni tez va samarali fosh qilish darkor.